İmam Şafii rahmetullahi aleyh bozorga bormagan ekanlar. Umrida bormagan. Savdolashsam qimmatim tushib ketadi deb aytgan. Biz ham ustozlarni huzur shunaqa o'rgatishgan. Iloji bo'lsa bozorga bormanglar. Chunki u yerda yolg'on ko'p bo'ladi. Bozorga borsalar ham absolyut ovqatlanmanglar. Chunki yolg'on ko'p joyda baraka bo'lmaydi. Baraka bo'lmagan joyda tayyorlangan ovqat xotirani kesadi deb o'rgatishgan. Xo'p, borsangiz ham ko'p ham pachakilashmang.